Qadrli mehmonlar, davramiz juda chiroyli, ko'rkam hamda faizli o'tib boryapti. Eslatib o'tamiz yana bir bora, har bir o'tayotgan daqiqalarni bir umrga video lentaga muhrlash uchun bugun davramizda ajoyib operatorimiz Arturbek boshchiligidagi Arturbek video studiyasi o'zlarini eng so'nggi zamonaviy texnik vositalar bilan jihozlangan albatta video studiya chiroyli qilib muhrlab boradi. Kuni kecha daqiqa o'tmasdan xudo xohlasa mana shu telefonni shundoqqina olib ijtimoiy tarmoqda ham mana shu to'yimizni jonli tarzda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Albatta bizga mana shunday yaqindan yordam berayotgan bir umrga kechamizni muhrlayotgan mana shu aziz ijodkor ukalarimizga ham alohida minnatdorchilik so'zlarini bildirib o'tamiz va salgina yurib gapiramiz. Mana shu Amirbekning yoniga borib